Man Eringni o'ynashiman. Nima? Biz Ering bilan bir yildan beri uchrashib yuramiz. Ha, shu paytgacha bilmaganingni qara. Bilgan bo'lsamchi? O'ynab o'ynab tashlab ketdimi? Uygacha kelibsan. Nima kutganding? Oilasidan ajrashib, san bilan yashash kerakmidi? Erkaklar ham ahmoq emas. Sanga o'xshaganlarni o'ynab, keyin baribir oilasiga qaytishadi. Ering mani sevadi. Begim, Oh! o'zingizni oqlashingiz shart emas. Uni sevasizmi? Onasi. Mana eshitgan. Uni sevasizmi? Yo'q. O'rtada farzandinglar bormi? Yo'q, albatta. Nima deganing bu? Eshitdingmi? U sani o'ynab bo'lgan. Agar uyga borib, janjal qilib, o'zimga qaytarib olaman, oilasidan ajrashtiraman deb o'ylagan bo'lsang, chuchvarani xom sanabsan. Man qanaqadir suyog'oyoni deb oilam bilan ajrashmayman. Endi borginda.